Gam ezin namaz köşe Hasan Bay Şiribom. 10 kanalda yer koygan idi. 70 bin dolarlık tur sotu. Şu satılık biz. Hazır olsa 2,5 sotudan ibaret bugün 2 kavati kolumuzu. 98 bin dolarlık satılı atken eken uşan abzorunu sileyik. Kıbıtamız. Satılı atken kolumuzu 2,5 sotu yer meydanı ege. Binayımızı bosa padval. Birinci hamda ikinci kavattan ibaret. Umumi 240 kvadrat. Xonalar soni esa 6 ta. Birinchi qavatda kirasizlar alohida xol qismi, chapki tomonida alohida oshxonasi, bundan tashqari birinchi qavat uchun mo'ljallangan kattagina sanuzel, uni yonida bo'lsa mehmonlar uchun mo'ljallangan zal qismi mavjud. Birinchi qavatdagi so'nggi xonamiz bu ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona qismi, shu xonamizdan qo'limizni orqa tomoniga o'tsanglar ham bo'ladi. İkinci qavatga zinapoyalar orqali ko'tarilganingizda sizlarni 4 ta alohida xona. Birinchi xonamiz bu mehmonlar uchun mo'ljallangan zal qismimiz. Uni yonida alohida sanuzel hamda kattalar uchun mo'ljallangan spanya qismi mujassam qilingan. Yana 2 ta so'nggi xonamiz shottozda joylashgan. Joylashgan joyimiz Hasanboy betonkadan 50 metr kirganingizda joylashgan. 2,5 sotu yer maydoni 6 ta xona. Narxi bo'lsa 98 000 dollar. Bozor plus faqat siz uchun xizmatdamiz.